2023-yil boshida Yaponiyada politsiya 2000 ta jinoyatda gumon qilinayotgan Yakuza guruhini qo'lga oldi. 2018-yildan 2023-yilgacha ushbu guruh 2000 dan ortiq talonchilik va firibgarlik amaliyotlarini amalga oshirgan. Ularning yetkazgan zarari kamida 27 million dollarga baholanmoqda. Hozirga qadar Yaponiyada 70 dan ortiq kishi hibsga olingan. Ular ko'rsatmalarni Telegram orqali olgan. Politsiya Yakuza rahbari 38 yoshli Luffy laqabli yaponiyalik ekanini taxmin qilmoqda. Yakuza Yapon mafiyasi. Ehtimol siz u haqida filmlar yoki video o'yinlar orqali eshitgansiz. U dunyodagi eng boy va eng qudratli jinoiy tashkilotlardan biri hisoblanadi. Turli hisob-kitoblarga ko'ra, mafiyaning eng gullagan davrida uning a'zolari soni 110 ming kishigacha yetgan. Hozir esa Yakuza a'zolari soni taxminan 20 ming kishini tashkil etadi. Bugun biz ushbu afsonaviy mafiya haqida batafsilroq gaplashamiz. Uning tarkibi kimlardan iboratligini ko'rib chiqamiz va haqiqiy kadrlarni namoyish etamiz. Agar mavzu qiziq bo'lsa, albatta like bosing. Yakuzaning eng mashhur klanlari Samyoshi Kai, Inagawa Kai va Yamaguchi Gumi. Ularning so'nggisi sayyoradagi eng boy guruh hisoblanadi. 2015-yilda uning daromadi 80 milliard dollardan oshgan. Biz Yakuzaning to'liq tarixi haqida hikoya qilib bermaymiz. Faqat eng muhim va eng qiziqarli faktlarga to'xtalamiz. Ularning qachon paydo bo'lgani aniq ma'lum emas. Biroq taxminlarga ko'ra, ilk Yakuza guruhlari 17-asrda shakllangan. Asosan ularga sobiq samuraylar, qaroqchilar, savdogarlar va qimor ishqibozlari kirgan. Yakuza so'zi 3 ta kartaning kombinatsiyasini anglatadi. 8lik ya, 9lik ku, 3lik diza. Bu eng yomon kombinatsiya hisoblanadi. Yakuzani oddiygina jinoyatchilar to'dasi deb bo'lmaydi. Bu tashkilot qat'iy vertikal iyerarxiyaga ega. Ma'lum ma'noda u an'anaviy oilaga o'xshaydi. Tashkilot rahbari ota, ya'ni oyabun, a'zolar esa bolalar, ya'ni kubunlar hisoblanadi. Rahbarning obro'si mutlaq hisoblanadi va klan haqiqiy oiladan ham ustun qo'yiladi. Yapon mafiyasi o'z qoidalari va an'analarini samuraylardan meros qilib olgan. Yakuza a'zolari kattalarga qarshi chiqmasligi, buyruqlarni muhokama qilmasligi, o'z zaifliklariga berilmasligi va qo'l ostidagilarga haddan tashqari yon bosmasligi kerak. Aybdor a'zolar Yubitsumi marosimi bilan jazolanadi. Bu chap qo'ldagi jimjiloq barmoqning bir bo'g'inini kesib tashlashni anglatadi va bu juda mashhur odat hisoblanadi. Bu marosimni aybdorning o'zi indamay bajarishi kerak. Buning uchun yog'och bolg'a yoki jangchi qilichidan foydalanadi. Kesilgan qismni ro'molga o'rab klan rahbariga topshiradi. Qoidabuzarlik agar yana takrorlansa, Yakuza a'zosi keyingi bo'g'imini yoki hatto butun barmog'ini kesib tashlaydi. Aytgancha, sobiq Yakuza a'zolari uchun maxsus barmoq protezlari ham mavjud. Yakuzani oddiy odamdan uning o'ziga xos tatuirovkalari orqali ham ajratish mumkin. Samuraylar davridayoq jangchilar har bir jasoratdan keyin tanalariga ma'lum tasvirlarni tushirishgan. Ko'pincha ajdarlar, samuraylar yoki gullar tasvirlangan tatuirovkalarni uchratish mumkin. Yapon mafiyasi a'zolari tatuirovkalarni odatda yashirishni afzal ko'radi. Faqat Sanjan Matsuri festivali vaqtida ular namoyish etiladi. Yakuza tatuirovkalarini haqiqiy san'at asari deb atash mumkin. Har qanday san'at asari kabi ularning ham kolleksionerlari topiladi. Shunday kolleksionerlardan biri Dr. Irezumi bo'lgan. U turli yapon jinoyatchilarining milliy naqshlari bilan bezatilgan terilardan iborat dahshatli kolleksiya to'plagan. Ular vafot etgach, doktor terilarni saqlab qolib kolleksiyasini boyitib borgan. Albatta bunday kadrlarni YouTube'da ko'rsata olmayman. Doktor bularning barchasini Yakuzaning o'zidan ruxsat olib qilgan. Ba'zan u mafiya a'zolariga tatuirovka tushirilgan terilarni vafotidan keyin olish uchun oldindan pul ham taklif qilgan. Natijada u 2000 dona teri namunasi va qariyb 3000 ta surat to'plagan. Bugungi kungacha ulardan taxminan 105 tasi saqlanib qolgan. Yakuza a'zolari biznes bilan bevosita deyarli shug'ullanmaydi. Ko'p hollarda ular reket bilan shug'ullanadi va mulkdorlardan badallar yig'adi. Bu to'lovlar boshqa jinoiy guruhlardan himoya evaziga undiriladi. Oddiy qilib aytganda kirisha qilish. Yirik shaharlarda Yakuza restoranlar, yirik savdo nuqtalari, ko'ngilochar markazlar, sanoat va transport korxonalari, jumladan portlar hamda kadrlar agentliklarini nazorat qiladi. Yakuza guruhlarining o'z ofislari mavjud bo'lib, ayrimlarining manzillarini hatto Yaponiya politsiyasi saytida ham topish mumkin. Masalan, 2011-yilda korporatsiya Olimp kompaniyasining bosh direktori ishdan bo'shatilgan. Bunga sabab sifatida uning Yakuzaga qariyb 1,5 milliard dollar to'lagani ko'rsatilgan. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, 2000-yildan 2009-yilgacha kompaniya 6 milliard dollardan ortiq mablag'ni hisobdan chiqargan. Politsiya taxminiga ko'ra bu summaning taxminan yarmi Yapon mafiyasiga ketgan.
Shunga o'xshash voqea 1994-yilda ham sodir bo'lgan. Mashhur Fuji film kompaniyasi vitse-prezidenti mafiyaga pul to'lashdan bosh tortgani uchun katana qilichi bilan o'ldirilgan. Yakudza faoliyati fohishabozlik, qimor biznesi, giyohvand moddalar, qurol va odam savdosi, kontrabanda hamda pornografiya sanoatini ham qamrab oladi. Yakudza guruhlari dastlab jamiyatdan chetlatilgan qatlamlardan shakllangan bo'lsa-da, vaqt o'tishi bilan ular jamiyatga chuqur singib ketgan. Bu ularga siyosatga ham kirib borish, turli partiyalarni qo'llab-quvvatlash va moliyalashtirish imkonini bergan. 2012-yilda Yaponiya adliya vaziri Kieshu Tanaka Yakudzaga aloqadorligi aniqlangach iste'foga chiqishga majbur bo'lgan. Gap shundaki, bundan 30 yil avval u Yakudza a'zolarining birining to'yida mehmon bo'lgan. Tanakaning so'zlariga ko'ra, u o'sha paytda kimlar davrasida ekanini bilmagan. Yakudza ko'pincha Yaponiya hukumatiga ham yordam beradi. Ayrim hollarda politsiya bo'limlari va siyosiy mehmonlarni qo'riqlagan. Masalan, 1960-yilda Amerika prezidenti Yaponiyaga tashrif buyurganda, ko'chalardagi xavfsizlikni aynan yapon mafiyasi a'zolari ta'minlagan. Biroq Yakudza ko'pincha tartibsizliklarning sababchisiga ham aylanadi. 2007-yilda Nagasaki shahri meri Yakudza a'zolari tomonidan o'ldirilgan. Uni Suisinkai klani rahbarlaridan biri bo'lgan 59 yoshli Tetsuya Shiro otib o'ldirgan. Jinoyatchi bunga sabab sifatida avtomobil bamperi shikastlangan. Yo'l transport hodisasi tergovidan norozi bo'lganini ko'rsatgan. Juda asosli sabab, to'g'rimi? 2015-yilda Yaponiyada deyarli fuqarolar urushi boshlanib ketishiga oz qolgan. Yaponiyadagi eng yirik Yakudza guruhi Yamaguchi Gumi 2 ga bo'linib ketgan. Bunga o'xshash holat avval 1980-yillarda ham sodir bo'lgan va o'sha paytda qariyb 300 ta qurolli to'qnashuv yuz bergan. Ajralib chiqqan guruh Kobe Yamaguchi Gumi deb nomlangan. U mamlakatdagi 3-eng yirik jinoiy guruhga aylangan. 2016-yilda qariyb 50 ta to'qnashuv qayd etilgan. Guruhlar o'rtasidagi kurash bugungi kungacha davom etmoqda. Masalan, 2023-yil aprel oyida Yaponiyada bir nodli restoran egasi otib o'ldirilgan. Rahbarning ismi Manabo Edzime edi. Uning jasadini restoran xodimasi topgan. Ayol xarid qilish uchun do'konga chiqib ketgandan so'ng qaytib kelganda uni topgan. Yaponiyalik erkak oshxonada boshidan o'q yegan holatda yotgan edi. U mahalliy Yakudza guruhlaridan biriga rahbarlik qilgan. Yakudzaga qarshi nafaqat hukumat, balki Yaponiya va boshqa davlatlarning huquq-tartibot organlari ham kurash olib bormoqda. Faqat 2016-yilning o'zida 20,050 nafar Yakudza a'zosi hibsga olingan. 2015-yilda bu ko'rsatkich 1600 kishiga ko'p bo'lgan. 2018-yil Yaponiyada Aum Shinrikyo jinoiy guruh a'zolaridan 7 nafari o'lim jazosiga hukm qilingan. Mazkur guruh 1995-yilda Tokio metrosida sodir bo'lgan mashhur hujum uchun javobgar hisoblanadi. O'shanda jinoyatchilar zarin gazini tarqatgan va buning oqibatida 13 kishi halok bo'lgan. Yana 6000 dan ortiq odam zaharlangan. 4 yil avval Yaponiya okrug sudi 74 yoshli jinoiy sindikat rahbari Sitoru Namurani osib o'ldirish orqali ijro etiladigan o'lim jazosiga hukm qilgan. U 4 ta qotillikni tashkil etishda ayblangan. Uning qurbonlari orasida hamshira, politsiyachi va baliqchilar korporativi rahbari bo'lgan. 2023-yilning aprel oyida Yaponiya politsiyasi dengiz bodringlarini kontrabanda qilishda gumon qilingan 5 nafar Yakudza a'zosini ham qo'lga olgan. Yapon ommaviy axborot ma'lumotlariga ko'ra, ular mahalliy baliqchilar korporativi hududidan 624 kilogramm dengiz bodringini noqonuniy ravishda olib ketgan. 2022-yilda AQSh maxsus xizmatlari Yaponiyadagi eng yirik Yakudza guruhlaridan biriga rahbarlik qilgan Takeshi Ebisivani qo'lga olgan. U AQShning Afg'onistondagi harbiy bazasidan o'g'irlangan havo hujumlaridan mudofaa raketasini sotib olishga uringan. Tasavvur qiling, qurol uchun to'lov sifatida Yakudza AQShga kamida 1 tonna giyohvand modda olib kirib, uni Nyu-York va boshqa shaharlarda sotishni rejalashtirgan. 3 yil avval Tailandda Sugiharu Shiri qo'lga olingan. U ilgari Yakudza yuqori lavozimlardan birini egallagan. Politsiya uni Tailandning markaziy qismida hibsga olgan. Bunga Facebookda tarqalib ketgan surat sabab bo'lgan. O'sha paytda u xalqaro qidiruvda edi. Bundan tashqari Yakudza ayrim yaxshi ishlarni ham qilgan. Bu albatta ularni oqlamaydi, ammo baribir aytish kerak. 1995-yilda Kobe shahridagi zilzila oqibatida ko'plab odamlar zarar ko'rgan. Ularning aksariyatiga aynan yapon mafiyasi yordam bergan. Jabrlangan hududdagi odamlar Yakudza tasarrufidagi skuterlar, qayiqlar va vertolyotlar yordamida evakuatsiya qilingan. 2011-yilda Yaponiyani tsunami bosganda ham birinchi bo'lib yordamga kelganlardan biri Yakudza bo'lgan. Ko'plab qirg'oq hududlarda mafiya hukumatdan ham oldinroq jabrlanganlarga bepul oziq-ovqat va suv tarqatishni boshlagan. Yakudza vayronalarni tozalash va uydan ayrilgan oilalarni joylashtirish ishlarida ham yordam bergan.
Koronavirus pandemiyasi davrida esa ular alohida bepul niqob va antiseptik vositalar tarqatgan. O'sha paytda bu mahsulotlar juda tanqis edi. Shuningdek, ular maktablar va shifoxonalarda bepul dezinfeksiya ishlarini ham olib borgan. Ba'zi Yakuza a'zolari bugungi harbiy harakatlarda ham ishtirok etmoqda. Masalan, Harusan taxallusli bir yaponiyalik 20 yil davomida Yakuza a'zosi bo'lgan. Uning aytishicha, 10 yillik qamoq muddatidan keyin u Ukrainaga kelgan. O'z so'zlari bilan aytganda, gunohlarini yuvish uchun. Yakunda sizga yana bir qiziqarli faktni aytib beray. Bir vaqtlar Yakuza bilan rossiyalik jangchi Fyodor Emelianenko ham bog'langan. 2003-yilda u Pride tashkiloti janglarida qatnashgan. Biroq Yudzi Nagata bilan bo'lgan janglardan keyin tashkilotchilar rossiyalik sportchiga gonorar to'lashdan bosh tortgan. Ba'zi mishmishlarga ko'ra, o'sha paytda Yakuza Emelianenko tarafini olib, jang tashkilotchilariga bosim o'tkazgan. Bu mojaro ommaviy axborot vositalariga chiqib ketgan. Shundan so'ng homiylar Pride'ni tark etgan va tashkilot bankrot bo'lgan. Gap shundaki, bu jinoyatchilar o'zlarining shafqatsizligi bilan ham ajralib turadi. Bunday ko'lamni hisobga olsak, bu holatni ayrimlar shafqatsizlikdan ko'ra sovuqqonlik deb baholaydi. Ular qiladigan ayrim ishlarni tasavvur qilish ham qiyin. Agar sizga bu video qiziq bo'lgan bo'lsa, mening kanalimda bundan ham qiziqroq mavzular bor. O'tib ko'rishingiz mumkin. Hozir esa videoni yakunlaymiz. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.